Men o'zimga dvoykani topdim. Endi sizlarga ham tavsiya beraman. Hurmatli obunachilarimiz, bu dvoykalarimizdagi ortiqcha maqtov, gap so'z umuman kerak emas. O'zini klientlariga ega bo'lgan dvoykamiz hisoblanadi. Faqatgina shoshilib qolishni tavsiya beraman, chunki sonlari juda ham kam qavatda. Matosi Marlovka Lion shunaqangi yumshoq, shunaqangi yengil, qulaygina variantda. Buni sizlarga matosini qanaqangi yumshoqligini gap so'z bilan tushuntirib bera olmayman. Faqatgina ko'rib, ushab, kiyib ko'rgan obunachilarimiz juda ham yaxshi bilishadi. Hurmatli obunachilarimiz, eng zo'r tanlov deb men buni hisoblayman. Endi ranglari bilan ko'rsatib beraman. Qaranglar, qanaqangi chiroyli rasvetkalarda. Oldi qismlar shunaqa tugmacha fasonda, yoqali modelimizda. Ko'rsanglar, ustki qismlari ham uzungina, orqani bemalol yopadi. Yubkalari ham kengina modelda. Yubkalarning cho'nchiklari bor, bel qismlari rezinkali fasonda ishlangan. Ichi ko'rinmaydi, lekin yubkalarning ichlarida astarlari ham bor modelimizda. Keyingi ranglarni ham ko'rsatib o'taman. Har xil rasvetka ranglari bilan o'tib qo'yamiz. Rang tanlashda umuman qiynalib o'tirmaysizlar. Qaranglar, qanaqangi chiroyli, har bittasi bir-biridan zo'r rasvetkalar. Mana bunaqa rasvetkalarni ko'rsatib o'taman. Qaranglar, qora rangini ham juda chiroyli turadi. Keyin mana bu neobechniy ranglardan ham olib kelganmiz. Bu ranglarni ham ko'rarsizlar bo'ladi. Albatta, iglimga kiygan rasvetkalardan ham bor. Mana bularni qaranglar, qanaqangi zo'ri, mazza qilib kiyaverasizlar. Bularning narxlari 430 ming so'mdan, oddiylar bilan almashtirmaymiz. Razmer umuman tanlamaydi. 46-razmerdan 54-razmerli opa-singillarimizga bemalol to'g'ri kelaveradi. Faqatgina bu dvoykalarimizni Shayxontohur tumanidagi magazinimizdan xarid qilsanglar bo'ladi. Magazinda talab 9 dan kechki 23:00 gacha har kuni ish faoliyatida. Hammalarni magazinda kutib qolamiz. Kevarasizlar, eng zo'rlarga munosibsizlar.